Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Abu Sahida. Bugun 22 mart, haftaning seshanba kuni. Abu Sahida eng toza Xitoy tuflarini narxlarini sizlarga ko'rsatib o'taman do'stlar. Albatta sizlarga foydali video bo'ladi deb o'ylayman. Kimda-kim kanalga yangi bo'lsa, kanalga qo'shilib qo'ysalaringiz, sizlarga yangi, yaxshi bir foydali videolar chiqarib o'tamiz do'stlar. Qani bo'lmasa narxlarni tanishib boramiz. Mana bu birinchi qatordagi tuflar. Qanaqa ekan narxi birinchi qatordagilar? Mana bular. Optim. 315. 300 do'stlar, mana bular optimga 315 mingdan. Bular hammasi chista koja, to'g'rimi? Ikkinchi qatordagi bularchi? Do'stlar, 310 ming. Alberto Paulucci'mi? Paulucci. Bular chista charm, to'g'rimi? Do'stlar, mana podoshlarim ko'rdingizlar, hamma yog'i original, chista charm. Xullas 30 dollar atrofi, 30 dollar, to'g'rimi? Mana, mana bu svetlardan bormi? Toza charmlardan. Bu hamma qator necha pul dedingiz ularda? 310 milli bor, 315 milli har xil. Ha, 310, 315 milli, ha. Tak, do'stlar. Tamas firmasi. Ya, Bella Beginino degan firmalar ham. Mana bu pastaylar. Bular narxi qanaqa ekan? 315 ming. Sifati javob bularda? Sifatiga javob. Mana bu tozasi udardan. Mana. Do'stlar, agar kimda-kim donaga ham beraverasizmi yoki bermaysizmi donaga? Faqat o'tdim. Do'stlar, mana. Alberto Paulucci. Pastaylar narxi qanaqa? Pastili 310 dan bo'lsam, mana har xillardan bor. Ikkinchi pasta mamlulardan bor ekan. Makasino ular 335. Bular 340 ming, 335 ming atrofi. Mana bu chista koja. Simon Park. Toza koja, nimasi ham, patagi ham. Toza koja. Mana bu tomonlari o'zgacha bo'lib ishlagan, boshqacha bu materialli. Mana bundan ham bor ekan. Mana bu ham neobichniy zamish. Mana bu hozir juda ham moda bo'layotgan, mana ilon terisidek ko'rinish bergan. Charm, bu ham charm mana bu. Charm, tepa zamish. 320 ming dedingizmi buni? Yo, 340 ming. 340 mingdan. Mana. Do'stlar, 340 mingdan mana krossovka, sifatli makasino. Mana. Mana bu ham neobichniy ekan. Alex Gardini mi? Bu narxi qanaqa bo'ladi? 335. 335 ming, toza charm. Do'stlar. Lekin har xilidan bor ekan mana do'stlar, mana. Bu hammasi charm, mana charmda hidi kelib turibdi o'zi, ko'rib turganingizdek. Mana ular necha puldan? Ya'ni 310 qilyapmiz. 310. Mana bu Turkiya. Yo'q, bu Xitoy yo'q, yo'qmi? 290 ming. Nasi o'zim do'konimda mana shundan bor. Xuddi mana shu materialdan. Так, bu korobkasi kichkina, bilasiz, qora. Qora. Firmasi birdan ketarmidi? Plus mana shundan bordi. O'zim do'konimda ham. 290 ming dedingizmi? Xitoy. Mana bu qatorlarchi? Bular shu 315, 320 bor. 315, 320. Bu Xitoy qaysi? Pekin. Pekin. Pekin-a bular, ha? Mana nima ekan mana? Chista charm. Taglari ham yumshoqgina. Mana bulardan ham bor mana do'stlar. Larapiyana gaz o'tamiz. Mana manda qangan juda ham neobichniy ekan. Mana do'stlar. Simon Spark. Zamishovi. Bu narx qanaqa ekan? 350. 350 ming. Pochkasi buzilganlardan yo'qmi? Do'stlar.
Kaç? 335 mi? 335 mi? Yumuşam dersen. Optum dersen. Kaçta yumuşam bize? Lekin Viber udar. Her kaldan. Özümüz 70 faiz butik alıp gidip taşıyordun mu? Ha. Bize de. Bana dostlar. Ben bu katalonu ne çıkıyordun? 325-330. Bu şimdi Abu Sakhi boşuna en kımmat ayak giyim değil mi şehirde, doğru mu? Hı hı hı. Dostlar, ben bunlara tozlu koca. Narka ne kabul edin? Bu da şu 325-330. Hmm. 335 bu katalonu. Bana zahmış la. 335 bu ya. 335 tane. Larapiyana 300 kırık, Larapiyana 350. Larapiyana mı başka? Ne dostlar? 300'ü? 335. Butiklere varsayız 1,5 milyon litre al, doğru mu? Dostlar, sizlerge faydalı video klipman deyken ümit tamamen. Albatta kanalı koşup koyamız. Bu tane like'a bas koysayız. Yani da faydalı videolar çıkarıp otamız. Lekin bu Lara Piana emas, Alex Gardin, yo. Gardina. Ha, Lara Piana, fason. Xitoy. Biz original Xitoy dedik. Narxlar ko'rsa juda ham udar. Ha, butikka borsangiz 1 million, 1,5 million deb turaveradi. Do'stlar, nima deymiz? Hisob sayim baraka deydi-ku, to'g'rimi o'zbekchilikda? Mana, nomlardan bor. Dostlar, Viber juda ham ko'p. Har qildan. Nechta pul bu qatorlar? 340-335 atroflari. Ma'lumotlarim juda ham mana o'zgacha. Mana shular konkretni butikka borsangiz 200-150 dollar deb turadi-da. Sizda narxi? 340. 340 ming. Do'stlar, ko'rasizmi mana Xitoy. Mana bu ham juda ham neobichniy. Toza charm. Bu ham 340 mingmi? 335. 335. O'zimiznikini ko'rsating chiqani, o'zimiznikilardan. Mana bu ekkola o'zimizga, mana do'stlar, o'zimiz ishlab chiqarish, bu eksport varianti bo'lsa kerak. Ha, zo'r. Bu chista charm. Ha. Narx qanaqa bu? Produktlari turadi. Narx qanaqa? Top 250 ming. 250 mingdan. Mana bular o'zimiznikimi? 420 ming. Xitoy original shu. Original shuni, ha? Pul sanaydigan mashin kerak mol qilamiz. Basovkalar necha pul ekan? Ular ishlab chiqarish 345 300. O'zimiz ishlab chiqarish. Bu ham chetga ketadigan variant. Ha, bu anu Excel degan firmaning sherigi, Magnat degan. Muhammad Ali. Do'stlar mana narxlarning real narxlarini ko'ryapsizlar do'stlar. Foydali video bo'lsa like'lar bosamiz, kanalga qo'shilib qo'yamiz do'stlar. Mana bu ilon terisiga o'xshar ekan bular. Necha pul ekan bu? 270 ming. Do'stlar, mana narxlarni ko'rib tursa, mana shunaqangi narx, aldanib qolmaymiz do'stlar. Mana 150-200 dollar deb, mana mana ko'rib tursizlar firmalarni do'stlar. Optimda 350 ming, 320 ming atrofi do'stlar. Albatta kanalimizga qo'shilib qo'yasizlar do'stlar, bitta like tugmachasini bosib qo'ysangiz, yanada chiroyli videolar chiqarib borish harakat qilamiz. Yaxshi kunda ko'rishguncha, sog'omon bo'lingizlar. Rahmat.